Endi 30 gradus, 45 gradus, 60 gradusli burchaklarning sinusi, kosinusi, tangensi va kotangensi bilan tanishamiz. Mana quyidagi jadvalni ko'rib chiqamiz. Sinus mana alfa 30 gradus, 45 gradus, 60 gradusga teng bo'lishi mumkin. Sinus 30 gradusda 1/2 ga teng. Sinus 45 gradus ildizosida 2/2, sinus 60 gradus ildizosida 3/2. Bularni eslab qolish juda ham muhim. Masallar ichida juda ham ko'p uchraydi mana shu burchaklar. Shuning uchun bularni eslab qoling. Mana shu formulani eslab qoling, mana shu sonlarni. Ya'ni sinus 30 gradusda 1/2 ga teng, sinus 45 gradusda ildizosida 2/2 ga teng, sinus 60 gradusda ildizosida 3/2. Shu bitta qatorni, mana shu 3 ta sonni eslab qolsangiz, qolganlarni eslab qolish osonroq. Hozir yo'lini aytamiz. Mana bu yerda eslab qolish uchun mana barmog'imni mana bunday qilib qo'yaman. Ularni belgilab chiqaman. 0, 1, 2, 3, 4. 0 ga 0 gradus. Ya'ni barmog'imda, mana barmog'im gorizontal turibdi. Bunda hech qanday burchak yo'q, 0 gradus. Ikkinchisi bunday turganda 30 gradus, bunga 30 gradusni mos qo'yaman. Va mana bu 45 gradusda, bu 60 gradus, va bunisi 90 gradusda turibdi. 90 gradusda joylashgan bu barmoq. Mana bu formulani ko'rishimiz mumkin. N o'rniga 0, 1, 2, 3, 4 qiymatlarini qo'yib, biz sinusning qiymatlarini hosil qilishimiz mumkin. Masalan, N 0 ga teng bo'lsa, ildizosida 0, 0 ga teng, 0/2, 0 ga teng. Demak, sinus 0 gradus, 0 ga teng. Sinus 30 gradus-chi. 30 gradusni qo'yish uchun 1 qo'yaman N o'rniga. Ildizosida 1dan 1 chiqadi. 1/2. Mana sinus 30 gradus 1/2. Xo'p, mana bu yerda 45 gradusda-chi 2 qo'yaman N o'rniga. Qarang, 0, 1, 2, 3, 4. N o'rniga 2 qo'ysak, ildizosida 2/2. Mana ildizosida 2/2. 45 gradusda sinusning qiymati ildizosida 2/2 ga teng. N 3 ga teng bo'lsa-chi, ildizosida 3/2. Demak, 60 gradusda ildizosida 3/2. 90 gradusda N o'rniga 4 qo'yamiz. Ildizosida 4 dan 4 chiqadi. 2 chiqadi. 2/2 1 ga teng bo'ladi. 90 gradusda sinus 1 ga teng. 0 dan 0 ga teng, 90 gradusda 1 ga teng, uni biz bilamiz. Lekin mana bularni eslab qoling, mana bu 3 ta qiymatini. Xo'p, kosinuschi, kosinusning qiymatlari bu burchaklarda xuddi shu sonlarni teskari tartibda yozilgani. E'tibor bering. 1/2, 1/2 bu yerdan yozilyapti. Mana bu son bir xil ikkalasi. Bu son bu yerda yozilyapti. Demak, mana shu sonlarni teskari tartibda yozib chiqsak, kosinusning qiymatlari hosil bo'ladi. Sinus 30 1/2, kosinus 30 ildizosida 3/2. Shu sababli birinchisini eslab qolish juda muhim. Xo'p, tangensini topish uchun chi? Tangensini topish uchun biz sinusni kosinusga bo'lamiz. Sinus taqsim kosinus. Buni bunga bo'lsak, mana 1/2 lar yishib ketadi-da, qisqarib ketadi-da, 1/2 ildizosida 3 qoladi. Buni bunga bo'lsak 1, chunki bir xil sonlar. Buni bunga bo'lsak ildizosida 3. Kotangensini topish uchun tangensini aylantiramiz. Demak, yuqoridan hosil qilishimiz mumkin. Buni teskarisi ildizosida 3, 1 o'zi 1. Buni teskarisi 1/2 ildizosida 3. Shunday qilib bu jadvalni eslab qolishimiz kerak. Juda ham muhim. Xo'p, endi masalalar yechishda jadvaldan foydalanamiz. Masalan, mana bu to'g'ri burchakli uch burchakda. Burchak 60 gradus, gipotenuza 8 ga teng. Katetlarini toping. Nimadan foydalanamiz? Masalan, mana bu katetni topmoqchiman. Buning uchun men berilganlar bilan buni bog'lashim kerak. Nimalar berilgan? Burchak berilgan, gipotenuza berilgan, buni bog'lashim kerak uchtasini. Nima bilan bog'layman? Uning uchun burchakdan boshlab o'qiyman. Burchak qanday katet? Qarshi katet, gipotenuza. Burchak qarshi katet, gipotenuza. Nima edi u? Sinus. Demak, sinusdan foydalanishimiz kerak ekan. Demak, sinus 60 gradus teng x taqsim 8 ga. Burchak qarshi katet, gipotenuza. Sinusdan foydalanishim kerak. Xo'p, sinus 60 gradus chi?
sinus 60 градус. Ildiz astı 3 taksım 2. Ve bunun örneği ildiz astı 3 taksım 2 yazaman. Den x taksım 8. X'in topağımız 4'e köp aytıramız. Bu kalda x den 4 ildiz astı da 3. X'ini taptık. Yani y'ini topağımız. Y'ini tapışı için yine biz 3 taksını birbirine bağlaşımız gerek. Biz iki tamamını bilgenden ki Pifagor'dan tapışımız ham mümkün. Ya ki biz kosinüsten faydalanıp tapışımız ham mümkün. Mesela burçak, yon katet, hipotenuza. Burçak, ya yon katet, yani yapışken katet, hipotenuza. Demek kosinüs, kosinüsten faydalanışımız gerekirken. Kosinüs 60 gradus. Teng yon katet taksim hipotenuza. Kosinüs 60 gradus. Yani bizga jadval kerak bo'ladi. Mana shu joyda bizga jadval kerak bo'ladi. Kosinüs 60 gradus. 1 taksim 2 ga teng ekan. Y teng 8 ga ko'paytirib borsak 8 taksim 2 4 bo'ladi. Demak y 4 ga teng ekan. Shunday qilib x va y'larini topdik. Xo'p, navbatdagi masala. Üç burçakta, ötkir burçakta 30 gradus. Mana bu katet 6 geten. Hipotenuzanı ve ikinci katetini tapın. Dastlab biz hipotenuzanı tapaylık. Yani burçaktan başlayıp okuyumuz. Eğer burçak berilgen olsa, biz daim burçaktan başlayıp okuyumuz. Burçak, karşı katet, hipotenuza. Nemadan faydalanamız? Sinustan faydalanamız. Çünkü sinusda karşı katet ve hipotenuza işletilirdi. Sinus 30 gradus. 6 taksım y. 6 taksım y. Sinus 30 gradusunu kayırdan alalımız. Sinus 30 gradus. 1 taksım 2 geteyin. Demek bu 1 taksım 2 geteyin iken. 6 taksım y. Y'ini topağımız. 12 taksım 1. Y'den 12. Şimdi eslab qoling, 30 gradusli burçak qarshidagi tomon katet hipotenuzaning yarmiga teng. To'g'ri burchakli 3 burchakda 30 gradusli burçak qarshidagi katet hipotenuzaning yarmiga teng. Yoki bo'lmasam hipotenuza 30 gradusli burchak qarshidagi katetdan 2 marta katta bo'ladi. Shuning uchun osongina bundan keyin topishimiz mumkin. Bu 6 ga teng bo'lsa hipotenuza buni 2 ga ko'paytiramiz, 12 ga teng bo'ladi. Yani x'ni topamız. Burçak, yon katet, ikinci katet. Burçak, yon katet, ikinci katet. İki de katet işletiliyordu. Biz bir yerde tangensinden faydalanışımız mümkün. Doğru, Pifagor'dan faydalanıp topuşumuz mümkün mü x'ni? Lekin burçaydan faydalanmoqchimiz. Tangens 30 gradus. Qarshi katetni yon katetga nisbati 6 taqsim x. Tangens 30 gradus qidiramiz. Tangens 30 gradus mana 1 taqsim ildiz ostida 3 teng 6 taqsim x. X teng 6 ko'paytiruv ildiz ostida 3. Shunday qilib x va y'larini topdik. X 6 ildiz ostida 3 ga teng, y 12 ga teng ekan.